Joriy yilning 18-sentyabr kuni chama soat 15:00'larda Oltinsoy tuman hududidan o'tgan 4B100 avtomobil yo'lining 155-kilometrida Denov Oltinsoy yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotgan avtobus transvositasi 4B100 avtomobil yo'lining 155-kilometrida to'xtab yo'lovchi tushirgan. Voyaga yetmagan 2014-yilda tug'ilgan qizaloq onasi bilan avtobusdan tushib, avtobusning orqa tomonidan yo'lni kesib o'tayotgan paytida Oltinsoy Denov tumani yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotgan Nexia 3 rusumli transvositasi qizaloqni turtib yuborgan. Natijada voyaga yetmagan qizaloq voqea joyida olgan tan jarohatlari natijasida vafot etgan. Ushbu yo'l transvositasini voqea joyiga kelib o'rganganimizda yo'l chiziqlari mavjud, yo'l belgilari o'rnatilgan. Onasini e'tiborsizligi tufayli harakatni qatnov qismini onasini hamrohsizligida kesib o'tayotgan payti va haydovchini ushbu hudud aholi yashash punkti hisoblangani va tezlikni oshirganligi sababli qizaloq turtib o'rgan. Ushbu voqeani sabablarini o'rganib, ushbu hududda xizmat olib borayotgan 4-chi safarbarlik guruhi xodimlariga ushbu hududda xizmatda olib borishi, naryadlarni yaqinlashtirishi, tezlikni o'lchovchi moslamalardan samarali foydalanishi yuzasidan topshiriq berildi. Ushbu hududda bundan keyin bunday yo'l transport hodisasi sodir etilmasligi yuzasidan Oltinsoy tuman yo'l harakati xavfsizlik guruhi xodimlariga alohida ko'rsatmalar berildi. Biz hozir ko'pincha buni maktabga borib yig'ilish qilamiz. Maktabda yig'ilishlarda aytamiz, texnikaga e'tibor qilinglar, katta yo'l bizga yaqin. Chunki biz shu Denovga chiqamiz, shu Oltinsoyga chiqadigan yo'llarimiz avvalgidagi talabga javob bermaydi. Bolalarga juda yig'ilish qilib ham, yig'imda ham, to'ylarda ham qayerda jamoa odam bo'lsa, o'zimiz ham maktab mahallada yig'ilish qilganda ham shuni aytamiz. Farzandlaringa e'tibor qilinglar, qo'lidan ushlanglar, ayniqsa yoshlarni. Chunki hozir mana o'zimiz katta yo'lda turibmiz. Texnikaning ketishiga odamning hech bir aqli sig'maydi. Chunki 3 yil oldingi texnika bilan hozirgi texnika osmon bilan yer farq qilyapti. Tezlik katta bo'layotgan mutlaq voqealar ko'pincha mana shu yosh bolalarning hisobidan bo'layapti. Biz davlatdan ham xalqdan iltimos qilamizki, hozirgi sharoitda kim bo'lishdan qat'iy nazar inson o'ziga qarab, o'zini sal bo'lsa ham bir his qilib texnika haydayotganda men ruldaman. Men shu xalqning mashinaga mindirib borayotgan 5-6 insonning salomatligini javobgari shaxsman degan narsani inson bari katta yoshligidan, mayda yoshligidan qat'iy nazar shu texnikasiga, yo'liga e'tibor qilsa kechagidagi holatlar bo'lmasligi mumkin edi. Chunki uning hammasi bitta narsadan kelib chiqyapti. Rulga mingan odamning, shoferning e'tiborsizligidan. Ya'ni mashinaning minganida xuddi bir parvoz qilayotgandek o'zini his qilyapti-da o'g'illar. Biz masalan hozir 70 iznakni bu tarafga ham ildirganmiz, bu tarafimizga ham ildirib qo'yibmiz. Shu chegara. Lekin endi sizlardan bitta iltimos bo'ladi, bunga bir fotoradar qo'yishlaringizdan iltimos qilamiz davlatdan. Chunki bunday qilmasak bu xalq sal bir nima kelmasa, onasi bilan qizchasi qizchasini tug'ilgan kuniga olib boryapti, maktabga kiyim olib beryapti. Kecha tug'ilgan kuni 7 yoshar qizcha, 1 sinfga boradigan. Onasi bilan birga tushyapti avtobusdan. Onasi bilan o'tyapti, onasi qo'ldan ushlamayapti. Onasi o'rta chiziqqa kelganda, palasa chizig'iga kelganda mashinani ko'ryapti, qaytyapti, bola uyib ketib qolyapti. Buyoqdan kelgan Nexia 3 rusumli avtomashina uryapti, bola voqea joyida vafot etyapti. Tushunasizmi? Shunday holatlarni oldini olish maqsadida yosh bolangiz bormi, avtobusdan o'tgan tushgandan keyin qo'lidan ushlab olish kerak. Bilasizlar, avtobuslar, mikroavtobuslarda orqa tomondan o'tiladi. Tasavvur qilinglar, ota-onasizlar boshqasidan hozir u